Aziz qarindoshlar, sizlar bugun shu o'yin munosabati bilan, konsert berish munosabati bilan, barcha qo'rqitqanlarimiz bilan yuz turani ko'rishish fursatiga ega bo'lganligimizda intayin xursand bo'ldik. Intayin cho'ng hayajon ichida sahnaga qadam qildim, qadam bosdim. Baya yaxshi tilak, yaxshi so'zlarimizdan hammani artistlarimiz sizlar bilan so'zlashib o'tdi. Men ko'p gapirmayman. Ovo biroz buzildi sizlarni vaqtida hamma o'yinlarimizdan hozir og'izib, tomosh qilgizib qaytishgan degan orzularimiz bor. Shuna men naqshlarimni boshlab beray. Ishqilib sevingan yuraklarimizdan sevingan yuraklarga o'tib salomlarimiz bilan keldim. Shu bilan shoirimiz Abdurahim Abdulla so'ziga Akram Umar muziksi bilan Tilak nomidagi naqshini sovg'a etmoqchiman. Huzur og'aysizlar, marhamat. Mehnat